Ko'zlar. Ha, oddiy ko'zlar emas ular. U qaragan payt yuragimda nima bo'lganini bilmayman. Vaqt to'xtadi. Nafasim ichimda qoldi. Biz bir-birimizga hech nima demadik. Lekin yuraklarimiz jimjitlikda gaplashdi. O'sha jimlik mingta so'zdan ortiq edi. Men endi tushundim. Sevgi baqiriq, izhor yoki so'zni talab qilmaydi. U qarashda yashiringan bir dunyo, yurakni titratadigan, ammo labga kelmaydigan hisdir. Balki taqdir bizni shunchaki to'qnashtirgan. Sinash uchun, eslatish uchun, sevgini qadrlash oson emas deb. Har kim sevadi, lekin hamma sevganini asray olmaydi. Biz esa jim turgan sevishganlar edik. Ko'zlarimiz so'zlardi, tilimiz esa jim edi. Ba'zan bir qarash butun umrga yetadi. Biz o'sha kuni ko'zlarimiz bilan hammasini aytdik. Kechikkan kechirimni, so'nmagan hisni va jim aytilgan sog'indimni. Men senga yaqin borishni xohlagandim. Lekin oramizda g'urur devori turardi. U devor so'zlardan baland, yurakdan qattiq edi. Endi tushundim. Sevgi uni topish emas, uni asrash san'ati. Biz esa go'zalligini ko'rdik, lekin himoya qila olmadik. Hozir ham har safar osmonga qarasam, o'sha nigohni eslayman. U osmonday tiniq, lekin qo'l yetmas masofada. Shuning uchun kim sevsa jim bo'lmasin. Chunki kechikkan so'z, aytilmagan men seni sevaman yurakni umrboqiy og'ritadi. Shunda bildim. Ba'zi uchrashuvlar qisqa bo'ladi. Lekin u lahzaning izi butun umr qoladi. Chunki haqiqiy sevgi uchrashuv emas. U nigohda tug'ilib, sadoqatda yashaydi.